Biz Tojikiston Respublikasidan mana Toshkentga keldik. Nabiramni olib keldik. Nabiramni Farruh professorga, neyropatologga ko'rsatdik. O'sha lechini yozib berdi hamda logoped qo'shimcha nimasini buyurdi. Bizga shu logoped Nigora Gulyamova tavsiya qildi. Biz shu yerga kelib qabul qilindik. Xudoga shukr, mana 25 kunlar bo'ldi. Ancha rezultat oldik. Nabiramiz Xudoga shukr, mana ancha yaxshilar. Nasib bo'lsa yana imkoniyatimiz boricha kelib davom qilishimiz mumkin. Biz xursandmiz. Nabiramiz ancha yaxshi. Katta rahmat. Telfonlariga pashta yetay deb qoldi. Nasib bo'lsa shu Nigora Gulyamova, Malika Farangizlarga katta rahmat. Sog' bo'lishsin. Onasi ham xursand. Xudoga shukr. Foyda topdik, asosiysi xursandmiz ishqib. Iloji bo'lsa yana kelishga harakat qilamiz. Nasib bo'lsa. Rahmat, sog' bo'linglar.